Ota, umring o'tib ketdi-ya farzandlarim deb. O'ylasam, faqat bizni o'ylab o'tib ketibsan. Farzandlarim rohatda yashasinlar deb o'zing rohat ko'rmay umring fido etibsan. Ota, bugun so'zlarim ham bo'g'zimda qoldi. Alamdan yig'layman ichimni tirnab, mehnatda qo'llaring qadoq edi-ya. Yashabsan bizni deb o'zingni qiynab. Kechir, seni qadrlashga ulgurmay qoldim. Biz ko'rgan baxtlarni sen ko'rolmading. Sen sabab biz rohatda yashayapmiz-u, sen esa baxtlarga to'ya olmading. Ota, otaginam, mehribonginam. Seni hech bir bor erkalamabman. Bugun kelgin, bir kun dam olgin deya bir joylarga seni yetaklamabman. Seni yaxshi ko'raman deb ayta olmadim. Tushlarimga kirib dardim o'chirgan ota. Borligingda seni qadring bilmagan men nodon qizingni kechirgin, ota. Seni yaxshi ko'raman deb ayta olmagan men nodon qizingni kechirgin, ota.